Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan shish patofiziologiyasi haqida gaplashamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Avvalambor, shish nima ekanligini bilib olishimiz kerak. Shishga ta'rif berib o'tib ketaman. Bu juda ham zarur. Endi qaraymiz. Ortiqcha suyuqlikni hujayra ichkarisida hamda hujayra tashqarisida to'planishi bilan bog'liq o'sha patologik jarayonga bu shish deb ataladi. Yana bir marta qaytaraman. Ortiqcha suyuqlikni hujayra ichkarisida hamda hujayra tashqarisida to'planishi natijasida paydo bo'ladigan patologik jarayonga shish deb atalar ekan. Va o'sha ta'rif bo'yicha shishni klassifikatsiyaga bo'lamiz. Shish lotin tilida edema deb ataladi, edema. Edema ikki xil bo'ladi, ya'ni shish ikki xil bo'lar ekan. Intraselyulyar hamda ekstraselyulyar, ya'ni hujayra ichida shish bo'lar ekan hamda hujayra tashqarisida shish bo'lar ekan. Biz bugun o'sha bor e'tiborimizni hujayra tashqarisidagi shishga qaratamiz, chunki hujayra ichkarisidagi shish alohida mavzu, lekin unga o'sha to'xtalib o'tib ketaman. Hujayra ichkarisidagi shish nima bilan bog'liq? Juda ham ko'p faktorlar qatnashadi. Ulardan bittasi bu osmotik bosim hisoblanadi. Osmotik bosim bilamiz, o'sha tuzlar hosil qilgan bosim hisoblanadi. Normal holatda hujayraning ichki qismida osmolarlik 300 milliosmol taqsim litrga teng bo'ladi. Hujayra tashqarisida ham xuddi shunaqa bo'ladi. 300 milliosmol taqsim litrga teng bo'ladi. Mana shu muvozanat natijasida mana shu suyuqliklar normal holatda almashinib turadi. Ana endi e'tibor qaratamiz. Mana shu intraselyulyar edema, ya'ni hujayra ichkarisida shish nimaning hisobiga paydo bo'lyapti? Bunga ikkita misol keltiraman. Giponatremiya birinchisi. Ya'ni giponatremiya bu qonda o'sha natriy miqdorining kamayishi, ya'ni tuz miqdorining kamayishi. Tuz miqdori kamayganda hujayra tashqarisida mana bu osmolarlik ham kamayadi. Osmolarlik kamayapti. Endi hujayra tashqarisida tuz kam, bu yerda esa tuz ko'p. E'tibor qaratinglar, tuzli eritmalar doimo o'ziga suyuqlikni tortadi. Shuni hisobidan tashqaridagi suyuqlik ichkariga qarab harakatlana boshlaydi va hujayra ichkarisida shish paydo bo'ladi, ya'ni ortiqcha suyuqlik yig'ila boshlaydi. Bu birinchisi. Birinchisi giponatremiya ekan. Ikkinchisi esa natriy kaliy atofazasining ishlamay qolishi. Natriy kaliy atofazasi bilamiz, hujayra ichkarisidagi 3ta natriyni tashqariga chiqaradi va tashqaridan 2ta kaliyni hujayra ichkarisiga olib kiradi. Mana shu natriy kaliy atofazasining ishlamay qolishi natijasida ham intraselyulyar edema paydo bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni bu o'sha atofaza ishlamayapti. Ishlamasligi natijasida hujayra ichkarisida natriy ortib ketadi. Natriy ortdi deganda bu osmolarlik ortadi. Osmolarlik ortdi, ya'ni hujayra ichkarisida tuz miqdori, tuzning konsentratsiyasi ko'paydi. Tuzning konsentratsiyasi ko'payishi natijasida tashqaridagi suyuqlik ichkariga qarab harakatlana boshlaydi. Va natijada intraselyulyar edema paydo bo'lar ekan. Bu hujayra ichkarisidagi shishga misol edi va o'sha mexanizmi. Ana endi esa bugungi o'sha bor fokusimizni qaratamiz ekstraselyulyar edemaga qaratar ekanmiz. Ekstraselyulyar edema. Ana endi e'tibor qaratamiz, hujayra suyuqliklarini, ya'ni hujayra tashqarisidagi suyuqliklarni, ekstraselyulyar fluidni ikkiga bo'lgandik. Ekstra vazal hamda intravazal. Intravazal bu qon tomir ichida oqib yuruvchi suyuqlik, ekstravazal esa o'sha qon tomirdan tashqaridagi barcha suyuqliklar bunga misol bo'lar edi. Aynan bizga ekstraselyulyar edemani kelib chiqish mexanizmida ekstravazal suyuqlik bilan bog'liq ekan. Intravazal suyuqlik bilan bog'liq emas. Sababi qon tomirning ichida tasavvur qilamiz, mana bu qon tomir. Qon tomir. Qon tomirning ichida agar suyuqlik ortsa, bizda hech qachon shish kelib chiqmaydi. Buni shish deb atamaymiz. O'shaning uchun ekstraselyulyar edema faqatgina ekstravazal suyuqliklar uchun xos deb aytar ekanmiz. Ana endi mana shu ekstravazal suyuqlik uchun xos ekan, mana shu ekstravazal suyuqlikda ortiqcha suyuqlik to'planishi natijasida shish kelib chiqar ekan. Mana shu shishni o'sha mexanizmini ko'rib chiqamiz bugun. Ana endi e'tibor qaratamiz, bu yerda kichik holatdagi sxema keltirilgan. Sxema bu o'sha sxemamiz bilan mana shu ekstraselyulyar edemani paydo bo'lish mexanizmini ko'rib chiqamiz. Xo'p, buni ko'rib chiqishdan oldin esa mana shu sxemani keling tushuntiraman. Bu yerda yurakning chap kamerasi, bu yerda esa yurakning o'ng kamerasi.
Yurakning chap kamerasi qonni haydayapti to'qimaga. Bu yerda esa suyuqliklar. Suyuqlik o'sha interstitsial suyuqlik hisoblanadi, ya'ni to'qimalar aro, hujayralar aro suyuqlik hisoblanadi. Mana bu hujayralar. Hujayralarning orasida to'qima suyuqligi bo'ladi. E'tibor qaratamiz, bu yerdagi qon hujayralar aro suyuqlikka o'sha o'tadi suyuqlik. O'sha suyuqlikdan endi hujayralar oziqlanadi va qanchadir suyuqlik yana ortga qaytadi, ortga qaytib yana o'sha yurakning nasos funksiyasi orqali yana mana shunaqa sikl davom etar ekan. Ana endi e'tibor qaratamiz, mana shu shishni mexanizmini tushunishimiz uchun oddiygina mana bu yerda, ya'ni mikrosirkulyatsiyada qanaqa fiziologik jarayonlar sodir bo'lishi haqida gaplashib olsak. Birinchi o'rinda e'tibor qaratamiz, yurakdan qon otilib chiqdi. Qon otilib chiqqandan so'ng e'tibor qaratamiz, kapillarlarga keldi. Kapillarlarga kelgan paytda albatta bizda mana shu suyuqlik, bu yerdagi kapillarlardagi suyuqlik hujayralar aro suyuqlikka o'tishi uchun albatta ikkita bosim kerak bo'ladi bizga. Birinchi bosim bu gidrostatik bosim, ya'ni suyuqlik bosimi. Mana shu suyuqlik bosimi natijasida kapillarlardagi suyuqlik o'sha to'qimalar aro suyuqlikka o'tar ekan. Mana shu mikrosirkulyatsiyada gidrostatik bosim bizda 35 mm simob ustuniga teng. 35 mm simob ustuniga teng bo'lar ekan. Ana endi e'tibor qaratamiz. Ankotik bosimimiz ham bor. Ankotik bosim bu qondagi oqsillar hisobiga paydo bo'ladigan bosim hisoblanar ekan. Qondagi oqsillar hisobiga hosil bo'ladigan bosim esa 25 mm. simob ustuniga teng. Bu ankotik bosim nimaga kerak? Ankotik bosim mana shu o'zgarmas hisoblanadi. Qonda 25 mm o'sha simob ustuni bizda normal holatda bo'ladi. Mana shu ankotik bosim hisobiga mana bu yerdagi suyuqlik yana qayta nimaga? Venos qonga so'rilish vazifasini bajarib beradi. Mana shu ankotik bosim hisobiga vujudga keladi, qayta so'rilish. Ana endi e'tibor qaratamiz. Bu yerda yurak qisqardi. Yurak qisqargandan so'ng bizda o'sha gidrostatik bosim paydo bo'lyapti 35 mm simob ustuniga teng. Bu yerda ankotik bosim 25 mm simob ustuniga. Ana endi e'tibor qaratamiz. Bu yerda 10 farq bo'lyapti. Mana shu 10 farq hisobiga suyuqlik, oziq moddalar hamda kislorod hujayralar aro suyuqlikka o'tayapti. 10 farq hisobiga. Ana endi bu yerda hujayralar mana shu suyuqlik hisobiga oziqlanyapti, nafas olyapti va karbonat angidrid hamda keraksiz moddalarni chiqaryapti. Va mana shu keraksiz moddalar yana qayta qonga so'rilish kerak. Mana shu suyuqlikning qayta qonga so'rilishida bizda ankotik bosim o'z vazifasini bajaradi. Ankotik bosim bizda o'zgarmaydi, ya'ni 25 mm simob ustuniga teng bo'lib qoladi. 25 mm simob ustuniga, lekin osmotik gidrostatik bosim esa pasayadi. Ya'ni 15 mm simob ustuniga teng bo'lib qoladi. Bu yerda 10 farq bilan ankotik bosim ustunlik qilyapti va mana shu 10 farq hisobiga ankotik bosim hisobiga suyuqlik qayta o'sha reabsorpsiya qilinyapti, ya'ni so'rib olinyapti va yurakka boryapti. Ana endi e'tibor qaratamiz, bu yerda oqsil o'tmaydimi degan savol tug'iladi. Oqsillar o'tadi albatta. Ana endi bu yerda chunki gistogematik degan barier bor. Gistogematik barier bu qon tomir hamda interstitsial fluid orasidagi barier hisoblanadi. Bu barier o'sha ionlar hamda juda ham kichik oqsillar uchun juda ham o'tkazuvchan hisoblanadi. Ya'ni bu yerda kichik oqsillar ham o'tib qolar ekan. Endi e'tibor qaratamiz, savol tug'iladi. Kichik oqsillar o'tayapti. Ya'ni fibrinogen, immunoglobulin degan oqsillar o'tayapti. Mana shu oqsillar hisobiga ankotik bosim bu yerda ham paydo bo'lib ortishi kerak edi. Lekin bizda bitta mexanizm borki, mana shuni oldini olgan. Ya'ni bizda limfa drenaj sistemasi bor. Limfa drenaj sistemasi orqali bizda mana bu yerdagi o'sha oqsillar
bu yerdagi oqsillar limfaga quyiladi. Va limfa orqali esa bilamiz, limfa borib-borib oxiri venaga quyiladi. Venaga quyiladi. Mana shuning oldi olinadi. Ya'ni bu yerda onkotik bosim ortib ketsa, bu yerda suyuqlik almashinuvi buzilib qolishi mumkin. O'shaning uchun bizda limfa drenaj sistemasi yordamga keladi. Limfa drenaj sistemasi orqali bu yerdagi suyuqlikning ayrim qismi, ya'ni oqsillar ham so'riladi va bu yerda o'sha qaytib yana o'sha venaga kelib quyilib berar ekan. Bu fiziologiyasi edi. Ana endi shish 3 xil mexanizm, 3 ta har xil mexanizm hisobiga kelib chiqishi mumkin. Birinchi mexanizm nimani evaziga paydo bo'ladi? Birinchi mexanizm plazmani to'qima suyuqligiga o'tishi. Ya'ni bu yerdagi plazmaning to'qima suyuqligiga o'tishida o'tishining o'sha kuchayishi. Bizda plazma bor ekan, mana shu gidrostatik bosim hisobiga o'sha to'qima suyuqligiga o'tyapti. To'qima suyuqligiga o'tyapti. Agar mana shu gidrostatik bosim ortib, mana shu plazmaning to'qima suyuqligiga o'tishi tezlashsa, bizda shish kelib chiqar ekan. Ikkinchi mexanizm esa plazmaning kapillarga qaytishi. Plazmaning yana qayta kapillarga qaytishining pasayishi. Ya'ni bu yerda onkotik bosim bilan bog'liq ekan. Bu yerda mana shu plazma yana qayta o'sha suyuqlik yana qayta kapillarlarga so'rilish uchun onkotik bosim kerak. Mana shu suyuqlikni qaytishining kamayishi hisobiga ham o'sha shish kelib chiqishi mumkin ekan. Uchinchisi esa limfa drenaj sistemasining buzilishi yoki pasayishi bo'lishi mumkin. Mana shu 3 ta mexanizm asosida shish kelib chiqadi. Bularni esa batafsil o'sha misollar yordamida ko'rib chiqamiz. Tasavvur qilinglar, birinchi, ya'ni plazmaning to'qima suyuqligiga o'tishining tezlashishi. Bu yerda misol keltirib o'tib ketamiz. Birinchi o'rinda gidrostatik bosimni shuni o'chiraylik. Gidrostatik bosimning ortib ketishi. Ana endi e'tibor qaratamiz. Gidrostatik bosim nimani hisobiga oshib ketyapti bu yerda? E'tibor qaratamiz, normal holatda agarda kimnidir davlenasi o'rtacha 120 ga 80 deb oladigan bo'lsak, 120 ga 80 deb oladigan bo'lsak, agarda kimdir davlenasi ko'tarilsa 120 ga 80 da bu yerda qon bosim ortadi. Qon bosim ortdi degani bu yerdagi gidrostatik bosim ham ortdi degan. Lekin e'tibor qaratamiz, hech qachon qon bosim ortgan paytda shish paydo bo'lmaydi. Sababi nima uchun sabab? Sababi mana bu yerda prekapillyar sfinkterlar bor. Mana shu sfinkter hisobiga, sfinkter qisqarib bo'shashish hisobiga, mana bu yerdagi qon bosim katta bo'lishidan yoki kichik bo'lishidan qat'i nazar, bu yerda gidrostatik bosimni bir xil ta'minlab beruvchi mexanizm bor. Bu mexanizm prekapillyar sfinkterlarni turli xil darajada qisqarib kengayishi natijasida paydo bo'ladi. Mana shu hisobidan mana shu prekapillyar sfinkterlar katta vazifani bajaradi. Ana endi bu yerda gidrostatik bosim oshib ketishi kerak. Nima uchun oshib ketadi? Oshib ketishining sababi bu yerda yallig'lanish bo'lishi mumkin. Yallig'lanish. E'tibor qaratamiz. Xo'p, yallig'lanish mediatorlari bor. Sitokinlar, turli xil sitokinlar, prostaglandinlar, leykotrienlar. Mana shu prostaglandin hamda leykotrienlar, e'tibor qaratamiz, mana shu prekapillyar sfinkterni ishini buzadi. Mana shu ishini buzishi natijasida juda ham ko'p qon oqib keladi bu yerga. Juda ham ko'p qon oqib kelishi natijasida bu yerda gidrostatik bosim ortadi. Ortgandan keyin esa bu yerda suyuqlik o'tishi ko'payadi va natijada shish paydo bo'lar ekan. Va e'tibor qaratamiz, yallig'lanish mediatorlari nafaqat prekapillyar sfinkterlarga, balki endoteliy hujayralarga ham ta'sir ko'rsatadi. Endoteliy hujayralarning o'tkazuvchanligini orttirib yuborishi natijasida esa bu yerda qondagi
turli xil boshqa elementlar ham o'sha to'qima suyuqligiga o'tib ketishi mumkin ekan va natijada shish kelib chiqadi. Ana endi ikkinchi keltirib o'tadigan misolim venada kamchilik bo'lishi. Venada. Tasavvur qilinglar, venada qanaqadir tromb tiqilib qoldi. Tromb tiqilib qoldi. Mana shu tromb tiqilib qolishi natijasida bu yerda normal holatdagi fiziologiya bo'lyapti. Bu yerda o'sha gidrostatik bosim hamda onkotik bosimlar joyida, lekin bu yerda e'tibor qaratamiz. Bu yerda qon orqaga qaytishi natijasida gidrostatik bosim ortib ketyapti. Gidrostatik bosim ortayapti, ortishi natijasida onkotik bosim bilan tenglashib qolyapti. Tenglashishi natijasida hech qanaqangi bu yerda suyuqlik orqaga qaytmaydi. Suyuqlik orqaga qaytmaydi. Ya'ni gidrostatik bosim o'sha ortishi bilan kechayotgan ekan. Ikkinchisi venalarda tromb hosil bo'lishi. Va mana shunga yana bitta misol keltiraman. Bu o'ng tomonlama yurak yetishmovchiligida ham xuddi shunaqa mexanizm ketadi. Ya'ni yurakning nasos funksiyasi yaxshi ishlamaydi. Yaxshi ishlamasligi natijasida esa suyuqlik, ya'ni qon orqaga qayta boshlaydi. Va mana shu mexanizm yana takrorlanadi. Natijada gidrostatik bosim ortishi natijasida esa bu yerda o'sha suyuqlik yana o'sha joyda qolib ketadi va shish paydo bo'lar ekan. Xo'p, yana boshqa kasalliklarni misol keltirishimiz mumkin. Ya'ni ko'pchilik o'sha oyog'ida varikozi bo'ladi. O'sha varikozli o'sha kengaygan venalar bo'ladi yoki tromb hosil bo'lib tiqilib qolgan venalar bo'ladi. Mana shu mexanizmda ham xuddi shunaqa shish mexanizmi paydo bo'lar ekan. Xo'p. Ikkinchi mexanizmimiz bu plazmani kapillarlarga qaytishining qiyinlashishi. Plazmaning kapillarlarga qaytishining qiyinlashishini bitta asosiy mexanizm bor. Bu mexanizm bu onkotik bosimning pasayishi. Qondagi onkotik bosimning pasayishi. Qondagi onkotik bosim, ya'ni oqsillar hisobiga hosil bo'ladigan bosim kamayadi. Bu qanaqa kamayishi mumkin? E'tibor qaratinglar. E'tibor qaratamiz. Gidrostatik bosim joyida turibdi. Onkotik bosim kamaysa qanaqa bo'ladi? Onkotik bosim kamayapti. Onkotik bosim kamayishi natijasida, ya'ni oqsillar kam qonda bufer sistemani hosil qiladigan. Natijada bu yerda suyuqlik o'tishi ko'payapti va suyuqlik qaytishi ham kamayapti. E'tibor qaratamiz, chunki bu yerda onkotik bosim kamayib ketgan hisoblanadi. Onkotik bosim nimani hisobiga kamayib ketadi? Birinchi o'rinda buyrak yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Buyrak yetishmovchiligi yoki deb bo'lmasam buyrakning yallig'lanish kasalligida mana shu buyrakni koptokcha filtratsiyasidan albuminlar, boshqa va boshqa oqsillar o'tib ketadi. Natijada qondagi onkotik bosim pasayadi. Ikkinchidan esa jigarning og'ir yetishmovchiliklarida bo'lishi mumkin bunaqa shishlar. Jigar nima uchun jigar bilan bog'liq bo'lyapti bu shishlar? Sababi jigar qonni onkotik bosimini ushlab turuvchi albuminlarni sintezlab beradi va juda ham ko'p oqsillarni sintezlaydi. O'sha oqsillar hisobiga ham albumin va boshqa oqsillar hisobiga ham o'sha onkotik bosim ushlab turiladi va jigar o'sha jigar yetishmovchiligida kelib chiqishi mumkin ekan. Ya'ni bu onkotik bosimning pasayishi bilan bog'liq ekan. Uchinchi kelib chiqadigan mexanizm esa limfa drenaj sistemasining pasayishi. Tasavvur qilinglar, juda ham ko'p o'sha rak kasalliklari, ya'ni onkologik kasalliklar limfa sistemasining buzilishi bilan boshlanadi. Ya'ni limfa drenaj sistemasining buzilishida limfada yallig'lanish ketishi mumkin. Bir hamda yokida limfada rak kasalligi bo'lganda, mana shu limfa drenaj sistemasi yaxshi ishlamasligi mumkin. Va natijada bu yerda suyuqlikning qaytishi bo'ladi. Suyuqlik qaytayapti va bu yerda onkotik bosim oshib ketadi. Oshib ketishi natijasida esa bu yerda keladigan suyuqlikni o'zi tortib ola boshlaydi va o'sha joyda shish paydo bo'lar ekan. Bu limfa drenaj sistemasi bilan bog'liq bo'lgan o'sha shish jarayoni edi. Ya'ni kichik bir abzor qilib olamiz. Shish kelib chiqishida 3 asosiy mexanizm bor ekan. Birinchi mexanizmi plazmaning to'qima suyuqligiga o'tishining tezlashishi. Ikkinchi mexanizm plazmaning o'sha kapillarlarga qaytishining o'sha qiyinlashuvi. Uchinchidan esa limfa drenaj sistemasining pasayishi. Birinchi holatda gidrostatik bosim oshib ketyapti. Ikkinchi holatda onkotik bosim tushib ketyapti. Uchinchi holatda esa limfa drenaj sistemasi yaxshi ishlamayapti. Mana shu hisobidan shish kelib chiqishi mumkin ekan. Ana endi e'tibor qaratamiz, bu o'sha suhbatimiz hali tugagani yo'q. Bizda o'sha diagnostikasiga qarab 2 xil shish farqlanadi.
ikki xil shish farqlanadi. Yumshoq shish hamda qattiq shish. Ingliz manbalarda esa ekranda qoldirib ketaman, quyidagicha ta'riflangan. Mana shunaqa ingliz manbalarida mana shunaqa shishlar keltirib o'tib ketilgan. O'zbekchasida esa yumshoq shishlar hamda qattiq shishlar. Nima uchun? Sababi o'sha shish paydo bo'lgan joyini bosishga qarab o'sha bu diagnostika qo'llaniladi. Ya'ni shish paydo bo'lgan joyini bossangiz, bosgandan so'ng tarqaladi. Tarqalgandan so'ng esa sekin yana joyiga qaytadi. Bu yumshoq shish hisoblanadi, chunki joy yumshoq. Qattiq shishda qanaqa bo'ladi? O'sha joyni bosasiz, hech qanaqangi o'sha siljish bo'lmaydi. Qattiq bo'lib turadi o'sha joy. Bu qattiq shish deb ataladi. Yumshoq shishda esa o'sha joyni bosasiz va qo'lingizni izi qolib ketadi. Izi qolib ketgandan so'ng esa yana sekin o'sha joyiga qaytadi. Bu o'sha rus manbalarida loy simptomi ham deyiladi. Loy. O'zbek tilida loy rus manbalarida sindrom glyansoviy deb ataladi. Xo'p. Ana endi nimaning hisobiga bu narsalar bo'ladi? Yumshoq shishda e'tibor qaratamiz. Faqatgina bu yerda suyuqlik bo'ladi. Va o'sha yumshoq shishda gidrostatik bosim hamda o'sha onkotik bosim bilan bog'liq bo'ladi. Faqatgina bu yerda e'tibor qaratamiz. Suyuqlik bo'ladi xolos. O'sha suyuqlik bo'lganini hisobida suyuqlik yana qaytib o'sha joyiga keladi. Endi qattiq shishda nima bo'ladi? Qattiq shishda sababi yallig'lanish. Yallig'lanish. Yoki deb bo'lmasam, limfa drenaj sistemasining buzilishi. Yallig'lanish hamda limfa drenaj sistemasining buzilishida qattiq shish bo'ladi. E'tibor qaratinglar, nima uchun qattiq shish? Nima uchun cho'zilmaydi? Sababi bu yerda onkotik bosim ham bor. Ya'ni oqsillar yoki deb bo'lmasam, qonning boshqa elementlari ham kirib kelgan. Faqatgina suyuqlikning o'zi yo'q, o'shani hisobidan bosgan paytda qattiq o'sha konsistensiyani his qilishimiz mumkin ekan. Ana endi mana shu yumshoq yoki qattiq shishga qarab biz dori qo'llaymiz. Ko'pincha shishga qarshi diuretiklar qo'llaniladi. Diuretiklar faqatgina yumshoq shishlarni bartaraf etadi xolos. Chunki bu yerda suyuqlikni olib ketyapsiz, suyuqlik yana orqaga qaytib ketaveradi. Agar qattiq shish bo'lsa, ularga diuretiklar ta'sir ko'rsatmaydi, chunki bu yerda onkotik bosim ham bor. Oqsillar yoki qonning boshqa elementlari ham bo'lishi mumkin, ularga diuretiklar ta'sir ko'rsatmas ekan. Xo'p, demak sizlar bilan gaplashdik shish patofiziologiyasi haqida. Intrasellular edema hamda ekstrasellular edema. Hamda ekstrasellular edemaning o'sha 3 ta asosiy patofiziologik mexanizmi haqida gaplashib o'tdik. Ushbu video darslik sizlarga manzur kelgan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang. Sog' bo'ling.